Assalomu alaykum, O'rta Osiyo, Turon. Jigarlarim, mana Mayapga boshlandi. Tog'li hududga man kelganman, qaranglar manzarani. Hamma yoq ko'm-ko'k manzara, chiroyli. Kim mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, обязательно лайк, подписка bosib qo'ysin, jigarlarim. Mana haqiqiy go'zallik. Mana haqiqiy go'zallik, jigarlarim. Jonlaring sog' bo'lsin. Xudo xolasa, mana shu yerga yana bir marta aylanishga kelamiz Mayapkaga, jigarlarim. Mana shu joyda eslab qo'yinglar, agar ma'qul kelsa, yo'qsa, jigarlarim, mana shu joyga aylangani kelamiz. Mazza qilib, dam olib. Bu nari tomonni ko'ryapsizlarmi? Öyle karavotlar qo'yilgan, o'tiriladigan joylar, sharoit bor. Bu sel kelishni boshlagan daryoga mana.